Assalomu alaykum, qadrdonlar. Qishloq sharoitida, mana shunaqa sharoitda kuniga o'lmaydigan yaxshi biznes, ya'ni kuniga 1 million so'm topadigan biznes bor, akalar. Hozir mana shuni video davomida sizlarga to'liqroq tushuntirib o'tamiz. Eng qiziqarli joyi, eng kamida akamiz 1 million so'mdan topyapti ekanlar. Assalomu alaykum. Alaykum. Hozirgi kunda qishloq sharoitida mana shundan rostdan ham 1 million so'm topsa bo'ladimi? 1 million so'm topilyapti. Hozirgi shu ob-havoga. Shu ob havoda topsa bo'ladi. Mayli, keling, bunday qilaylik, hali yolg'onga o'xshab qolmasin, o'zi bu реальный. Mayli, bo'lmadi deganda 600 ming so'm hisoblaylik. Mayli, hali odamlar noto'g'ri tushunmasin. Ya'ni 50 dollar eng kamida topadigan biznes desak bo'ladi. To'g'rimi, aka? Endi hali bir xil ishonmasligi mumkin-da, yo 1 million aniqmi? Yo'q, aniq. 1 million aniq. 1 million aniq. Qaranglar. Chunki bizda buni yaratilgan narsalari ko'pda. Qilingan narsa объем imiz kattaroq. Shuni hisobiga. Akalar, bizni mehnatimizni qadrlagan holatda iloji bo'lsa bitta layk bosib, tanishlarga jo'natib qo'yib, o'z fikrlaringni kommentariyada yozib qoldilar. Bizda yangi bo'lsa, подписаться ni bosib qo'ysalaring, hozir sizlarga реальный qishloq sharoitida yaxshigina pul topsa bo'ladigan biznes topib qo'yganmiz va bu trenddan o'lmayapti. Yana qiziqarli joyi, bu pulga misol 4000, 5000 bilan boshlab olsa bo'ladi, 2000, 3000 bilanmi yo'q? Albatta, 1,5 mingdan boshlasa bo'ladi. 1,5 Eng kami. Mayli, mana 3000 dollar deylik. Misol, kimdir Rossiyadan 3000 dollar yig'ib keldi. Masalan, mashina olmasin, shu biznes qilsin. Biz kira qilib, misol, kuniga 200 ming topib, boshingizni og'ritib, asabingizni buzib yo metanda janjallashgandan ko'ra, eng zo'r mana shunaqa qishloq sharoiti, mana shunaqa joyingiz bo'lsa, kuniga mana shu topilayotgan joyini o'ziga yetib kelganmiz, akalar. Shunchaki kelgan emas, real yetib kelganligimiz uchun sizlarga tavsiya qilamiz. Video oxirigacha ko'rib turinglar. Xullas, uzoq kuttirmaymiz, videomizni boshladik. Gazini bos. Aka, endi to'liqroq tushuntirib bersangiz, buni ochib ko'rsatib bersak iloji bo'lsa. Albatta, buni Qaranglar, ochib mana, akalar, hozir yopib qo'yilgan holati, ya'ni hozir реальный biznes sizlarga ko'rsatib. Aka, bu qanaqa, nima biznes bu, aka? Bu gazoblok ishlab chiqaradigan liniya. Liniyani o'zi, ya'ni Liniyani qo'lbolasi o'zi. emas haligi. Yo'q, bu liniya. Liniyani sababi Mana, mana ketaveradi. bunga qolipimiz keladi. Bunga kelganda bunda раствор tayyorlanadi. Bu раствор bunga lenta orqali keladi. Ha, ha, ha. Lenta orqali keladi. Lenta qumni, sementni tashlab beradi. Qolgan alyuminiy pudra, kauchuk sodasini tashlaysiz. Mana shu kranni bitta buraysiz, bunga tushadi. O'zi ma'lum miqdorda vaqt davomida, deylik, Pishadi. 3 minutda pishib tayyor bo'ladi. Ha, uni tushuntirib berasizlar 100%. Albatta, uni tushuntirib, olib borib, o'rnatib, quyishgacha o'rgatib, Ha, ha, ha. bo'ldi, o'rgandim degandan keyin qaytib kelamiz. Ha, demak, bu yerga quyadi, bu navbat bilan u yoqqa ketaveradi, nariyoqda kesishni boshlaydi. Albatta. U yoqdan ketgandan keyin mana joydan пустой bo'lib, yana chiqishni boshlayveradi. Mana shu liniya shunday aynalaveradi. Liniya aylanaveradi. Mana hammasi relsli, hamma qoliplarimiz yuradi. U yoqqa, bu yoqqa xohlaganingizcha mana jilaverar ekan, qarang. Endi mana bu yerga kelsangiz, bu quyilib keldi deylik. Keladi. Mana shu bitta tugma. Ha. Bossangiz bo'ldi. Xudo Bosamiz. xohlasa. Bu tushadi. Ha, mayli, ezma, boshqadan ezib qo'ying, bo'ldi. Tushib kesib Ha, o'zi tushaveradi. kesib tushib boraveradi. Buni kesgandan keyin bu yoqqa o'tib, bu o'zi avtomat резка deyiladi. Bu o'zi tushadi. Buni knopkasini bosib turish kerak. Bitta odam turishi shart emas. Bo'ldi, o'zi avtomatik ishlayveradi. Bu o'zi tushib, yana qaytib orqasiga chiqadi. Yana qaytib orqasiga chiqadi bu. Bu keyingi qolipga o'zini o'zi tayyorlab turaveradi. Ha, keyingi qolipdan u yoqqa surib netkinizgacha u surib yerga netib ko'tarib nari qolib tepasini kesib tayyorlagunizcha bu yoqqa aylanib o'taveradi. Ha, demak, buni kesib bo'lgandan keyin, bu qolipni keyin bu tepaga ko'tarilgandan keyin buni olasiz, mana navbat bilan endi ketyapti. Ha, albatta, bu yoqda aylanaveradi. Bu yoqqa mana liniyaga o'tadi, mana shu liniyaga o'tadi, olib kelavering, mana shu liniyaga o'tadi. Oddiy, aka, iloji bo'lsa shuni tortib ko'rsatib bering. Реальный bo'lsa, mana, akalar, qaranglar. Qolib ketdi, tagiga shu oyog'ingizga hushyor bo'lasiz. Mana qolib tushdi. Endi bu buyoqqa ketadi. Bu tayyor g'ishimiz bu yoqqa aylanib o'taveradi. Mana shunaqa holati bu yoqqa keladi, bu yoqdan mana shu joyga taklashni boshlayverasiz keyingina joyingizga. Ha, bunga o'zi asli katta joy kerak emas. Biz bu огород dan foydalanamiz. Ha, ha, ha. Kartoshka, sabzi, shunaqa narsa ekamiz. Основной bizga Jita joy bo'lsa bo'ldi. Mana ozgina, shunaqa joy bo'lsa o'sha bo'ldi. ozgina joyimizga teramiz. Ko'p turib qolmaydi bizning ishlar. Keyin buni kesib bo'lgandan keyin mana уже avtomatik, qaranglar, tepaga chiqib bo'lyapti. Tepaga Mana chiqib qaytayotgan jarayonida. Xo'p, aka, mana shu liniyadan kuniga siz aytyapsizki, gapingiz bo'yicha 1 million qoladi deyapsiz. Qanaqa o'sha matematikasini chiqarib berishni iloji bormi? Hozir, Ya'ni ko'pchilik anig'ini ham hisoblab ber deydi. Bu yerda 15 dona qolipimiz bor. 15 dona qolipimiz bor. 15 dona qolipimizni har bir donasidan 12 dona g'isht chiqadi. Aka, to'xtang, hozir 12 dona g'isht chiqadi. Qaranglar, ha, o'zi kelganda avtomatik o'char ekan. Mana shu o'chirib beradi. Ha, albatta, o'sha. Ha, qaranglar, ha, to'g'ri tushuninglar. Ya'ni videoda aka 12 dona sig'adi, uzr, gap. Ha, 12 dona g'isht chiqadi. Xo'p, bir dona g'ishimiz bizga 12 ming so'mga tayyor bo'ladi. Ya'ni tok расход i, bolalarni расход i, Ishchilarni, ishchilarni, ishchi kuchini расход i и обед i, mayda chuyda расход i bilan полный hisoblanganda bizga 12 ming so'mga tayyor bo'ladi. Mana shu narsani o'zi. Ha, 12 17 ming so'm yozgi kunida sotamiz. Hozirgi havo pastligini hisobiga 18 ming, 18,5 ming sotyapmiz aka. Ha, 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 ha. Sababi yozgi kunida ishlab chiqarish ko'proq. Ya'ni hozirgi paytda 1 million so'm topsangiz, yozgi kunida 2 million so'm topasiz. Sababi nimaga? Chunki ertalab yozgi kunida bolalar 7 dayoq ishda bo'ladi. Bu birinchisi. Yutug'ingiz. Ha. Ha, yutug'idan biri. Birinchisi 7 da ishda bo'ladi. Qoliplar bir marta ishlatilmaydi, ikki marta ishlatiladi. Ha. O'sha hisobiga. Ha. O'shani hisobiga misol uchun 360 dona bir kunda chiqarayotgan bo'lsak, u kunga kelib turib, yozgi kuniga kelib turib 600 ta 700 tagacha yaqin chiqaramiz. Va, zo'r-ku. Eng kami 5000 dan oladi. Albatta, endi buni yondorlarni olib tashlab, buni faqat tayligidan qo'shib, bu yondor olmasdan tayligini 95 dollardan, hozir men sizga u yoqqa borganda ham tushuntiraman. Qoliplarni, sexlarda ko'rsataman. Tayligini o'zini olib, taylik qo'shilsa, misol uchun taylik 20 ta, yondorlar 15 dona bo'lsa ham, yana ham ishlab chiqarishni rivojlantirib, yana ham kuchaytirsa bo'ladi. Tushundim. Ya'ni liniyani qancha ko'paytirsa, o'shancha yana qo'shimcha bo'laveradi. Qolipimizni tayligi. Ha, demak, qarang aka, masalan, linadan tashqari qolipni nechtagacha qo'shsa bo'ladi? Yo, farqi yo'q, ketaveradi, cheksiz Endi ketaveradi. Joyingizga bog'liq, bizniki 8 ga 15 metr joy. Ha, ha, ha. Bizda tanlangan joy shunday bo'lgan. Kimdadir ko'proq, misol 10 ga 20 metrlik joylar bo'ladigan bo'lsa, Oo, ishingiz bo'lib ketar ekan, yana ha. ham qoliplarimiz ko'proq sig'adi. Va, ishingiz ugitni mani kesib berib tursa bo'ladi Albatta, ekan-da. bu ishda 1,5 ming dollardan boshlab 50 ming dollargacha qilsa bo'ladi. U cheksiz, sababi siloslari bor, katta ёмкость lar 30 tonnalik, 40 tonnalik, 50 tonnalik. Ketaveradi. Ha, bular ketaveradi. Hattoki навал semenni to'kadi. Навал semenni to'kib, o'sha ham avtomat orqali tarozi qo'ysa bo'ladi. Hozir bizda tarozisi yo'q variant. Faqat lenta bor, avtomat резка bor и мешалка bor. U yerda qumni ham tortib, semenni ham tortib tushiradigan tarozilargacha o'rnatsa bo'ladi. Ha, yana ham zo'r bo'ladi. Yana ham kuchaytirsa bo'ladi. Ha, sekin sekin uni qilsa bo'ladi. Navbatini Albatta. mayli akalar, mana 1,5 2000 bilan boshlang. Mana shunaqa, mana bu akamiz ham bir o'zi 2 yil oldin kelganimizda uni lentasi yo'q edi, to'g'risi. 1,5 2 yil oldin video qilganimizda mana shu yerda ham, to'g'risi, esimda bor. Lenta yo'q, sekin sekin bular ham kuchayyapti. Bu yerda Misol, shu 1500 dollardan boshlangan. O'sha vaqtda ручной резка dan kesib foydalanib yuradi. Mana ручной резка. Ручной резка dan foydalanib bu 20ligi, bu 12ligi qilib, 10ligi qilib Kesib kesib yurardik. Endi mana avtomatlashtiryapmiz. Lentalarini joyladik. Avtomat резка larni joyladik. Bu avtomat резка ham bitta ikkita odamning ishini oldi-da. Hisobda. Mehnat Oldin 4 yo'q. kishi ishlayotgan bo'lsak, hozir 2 kishi ishlayapmiz. Ha, shuni taraf ham yutadi. Misoli buni bir marta 1700 dollarga olib olasiz. Bo'ldi. Shu bilan 10 yil ishlatasizmi? 5 yil ishlatasizmi? 5 yil ishlatasiz. Endi qachon Ishlaveradi. ishlasangiz ishlataveradi. Buni aslida yeyiladigan narsasi, deylik, 1 yilda bir mana bu troslarni almashtirib qo'yasiz. Yangilab qo'yasiz. Qolgan yog'iga hech narsa tegmaydi. Tros ham kopeyka turadi. Bir oyda bir marta almashtiring. Endi, Endi misoli. Ha. Shunday. Endi aslida bu liniyamiz 1500 dan boshlanib shu kungacha kelgan расход i daftarimizda yozib kelganimiz 7000 dollarga to'xtagan. Ha, mana shu joy. Ha. Agar kimga shunday agar Liniya zarur liniya bo'lsa. Kerak bo'ladigan bo'lsa, aka, xohlagan paytda shundan заказ si 15 ta qolib avtomat резка shu holati 7000 dollarga olib borib o'rnatib, установка qilib beramiz. Gap yo'q. Akalar, xullas, uzoq kuttirmaylik, borib sexlaringizni ham ko'rsataman. Ha, sexda ham xudo xohlasa. Chetga, akalar, qaranglar, mana bu tarafdan chiqyapti, yana ko'rsatib qo'yaveramiz. Mana shunaqa keng dalani o'zida qilasiz va hozir borib sexlarni ham ko'rsatamiz. Va bu joydan yana kiradi. Kirgandan keyin mana shu narsa yana kirib qo'yilgandan keyin bu joyda quyasiz. Bo'ldi. Mana shu yerdan yana shunday biznesingiz bo'laveradi. Akalar, sizlar uzoq kuttirmaymiz. Keyingi, ya'ni sexni borib ko'rsatamiz. Mana akalar, sexga kelib oldik. Aka, o'sha videoda aytganingiz joyingizni mana shu yerlarmi endi hammasimi shular? Ha, ishlab chiqarayotgan joyimiz shular, aka. O nech pullik bu? Qanaqa bu aka? Buni tushuntirib bersiz endi. Albatta, videoda aytganimdek, u ko'rsatgan liniyamiz 7000 dollarlik liniya bo'lsa, buni 1500 dollar bilan ham boshlasa bo'ladigan. Bu ручной varianti. Bu ручной varianti. Ham qoliplari ozroq, ручной varianti. Bunda komplektiga mana мешалка si. Ha, ha. Xo'p, ikkita qolipi, ручной резка si, suv ёмкость lari, полный avtomatlashgan. Bular ham motorlarda shu bitta krannik bilan boshqaradi. Ha, demak, mashinada o'zida hamma yo'lda boshlasa bo'laveradi. Albatta. Hozir bu 1500 dollarligimiz. Xo'p, aka. Xo'p, bu yerda. 1700 dollarlik qilib qo'yganmiz. Mana Ya'ni 1700 dollar komplekt. Buni nimaga 1700 dollar deganga bir dona qolib qo'shilgan. Ha, qo'shilgan. Qo'shilgan albatta. Misol uchun bunda kuniga 2 marta aylantirib 24 ta misol uchun g'isht chiqaradigan bo'lsa, yo 48 ta. Bunda misol uchun 60 ta, 70 ta quysa bo'ladi. Ha, farqi shunda bo'ladi. Farqi shunda, sal объемный roq. Endi bu yerda, bu yerda 2000 dollarlik. Ha, bu 2000 dollarlik variant. Boya aytib o'tganimizdek, 2000 dollarlik apparatimiz, buni 5 talik qolipi bor. 5 dona qolipi. Yana ko'proq topaveradi. Albatta, ha. Qolip ko'paysa, qolip ko'paysa, ishlab chiqarish yana ham g'isht ko'proq bo'ladi. Ha, ya'ni u qish yoz kunida ulgurmay qoladi o'zi avtomatik. Albatta, hozir mana 7000 dollarlikka kuniga hozirgi sharoitda 1 million so'm topsa bo'ladi deyapmiz. Ya'ni hozir misol eng pastini aytilyapti o'shanda ham. O'shanda ham hozirgi kun havo pastligini hisobiga aytilyapti. Agar o'sha 7000 dollarlikka yana qolib qo'shsa, yana bir 5 dona qolib qo'shsa, 20 dona qiladigan bo'lsa, misoli yana undan ham ko'p. Undan ham ko'p yana foydalansa bo'ladi. Bemalol. Albatta. Xo'p, endi mana shu 2000 dollarlik apparatimizga qolib olmasdan tayligini o'zini olaman deydiganlar bo'lsa, buni o'zi, buni tushunganlar, buni ichida yurganlar juda yaxshi biladi buni. Xo'p. Buni 95 dollardan qilib beramiz. Agar buni relisi bo'lsa, relisli qilib rolik qo'yib beradigan bo'lsak, unga narx qo'shilib qoladi. Qo'shilib qoladi. Qo'shimcha bo'ladi, iloji yo'q, qo'shimcha qoladi. Qo'shimcha bo'lib qoladi. Demak, aka, mana misol, men tushunishim bo'yicha, keling mana noroqdan tushiraylik. Men endi yangi ishlab chiqarishman. Demak, men uni quygandan keyin mana yonidagi qoliplarni olib bunga qo'ysa bo'laveradi. Albatta. Ha, bu taylik sekin bo'shaydi. Ha. Uzun qurish kerak. Misol uchun 4 soatda kesilsa, yana 2 soatdan keyin olinadi. Bitta qolipda o'rtacha hozirgi eng havo past holatda 6 soat, 5 soatda qolipdan g'isht chiqadi. Unda bizga qo'shimcha taylik kerak va yondorlari 3 soatda, 4 soatda bo'shaydi. Bekor yotmaydi. Bekor yotmaydi-da, bularga tushaveradi. Bular hammasi listlarimiz uchlik Magnitogorskiy lazerni stanoda kesilganini hisobiga asosiy shunga ahamiyat berasizlar. Ha, bir-biriga tushaveradi. Ha, demak tushaveradi, razmer birga tushaveradi. Alohida misol uchun birinchi qolib, ikkinchi qolib almashtirib qo'ysam degan narsa bo'lmaydi. Yo'q. Bu hammasi lazerni stanoyda kompyuterda kesilganini hisobiga hammasi bir-biriga tushib boraveradi. Ha, mana shu taraflar ham yutib ketar ekan. Qaranglar, mana misol 1,5 ming dollardan boshlayapsiz va mana 1800 misol, bu 2000 dollar va qolipida mana misol 4000 dollar pulingiz bor deylik. Bitta mashina olgandan ko'ra men o'zimni fikrimda mana 5000 dollar deylik, mana 2000 ga mana uni olyapsiz. Ya'ni 2200 dollardan deyapsiz qolipini mabodo? Ha, 200 dollar. Ha, addini qolipi bilan olaman desa 200 dollardan bo'lsa, mana 10 ta qolip qo'yib olsalaring, 15 ta qolipingiz bo'ladimi? Siz ishchilar ulgursa bo'ldi ekan misol. İki partiya ish chiqib qo'ysa bo'lar ekan. Misol 8 soatda yozgi kunida 16 soat qilib 8 soatdan ishlaysizlar aka, bunchadan beraman-da. Kelinglar, ishlanglar, pulni qilinglar, ish qilinglar. Yo'qsa donasiga bersangiz ham ishchi qochib ketmaydi. Qilgan mehnatiga pul olaveradi misol. Lekin qaranglar, mana shundan mana bitta g'ishtini o'zidan hozirgi kunda 5000 qolyapti. Ha, shu bugungi kunda. Hozirgi kunda realnisi bu. Realniy gap. 3 kun 4 kun oldin sotgan bo'lsak 18,5 ming so'mdan o'zimizdan 3 kilometr nariyoqqa o'zi dastavka qilib oladi, sotdik. Ya'ni nega? Chunki havo pastligini hisobiga minusda turibmiz-ku hozir. Minusligini hisobiga g'isht quyish qiyinroq bo'lgani, bir marta quyganimiz hisobiga. Lekin yoz bo'yi issiq kunlarda 17 ming so'mdan sotaverdik. 17 ming so'mdan. Ya'ni kuni kelsa 2000 ta, 3000 ta olaman deganga 17 ming so'mdan dastavka ham qilib berdik. Ha, zo'r. Qaranglar, mana shu narsaga qo'shilaman. Qaranglar, bir xilgida bitta keladi, 3000 ta g'ishing bormi deydi. Yo'q, bir xilga bitta keladi, 2000 ta g'ishing bormi? G'ishingiz doim zapasga bo'lsa, yana yutug'ingiz yana. Yutuq bo'ladi. Zo'r bo'ladi. Paddonga teralg'a skoch chiqib qo'yishyapti, o'shanaqa qilsa yana ham zo'r bo'ladi. Bu qaranglar, zo'r fikr, zo'r nimani aytyaptilar, liniyani aytyaptilar, lekin bu hazil-hazulu bitta ishiga tushib olsangiz bor, mana shuni, mana temir bor, mana shu temir mana. Akalar 10 yilga ishlaydi. Bu bir yillik narsa emas-da, 10 yil siz boqib beradi-da. Oddiy matematika, lekin buni tushungan tushunyapti, lekin tushunib olgan qaytadan olib ketyapti. Albatta, shunday. Xo'p, endi aka bundan tashqari yana nimalarimiz bor? Iloji bormi aka? Xo'p, penoblok apparatlarimiz bor. Ha, bular. Ha, bizni oldindan taniganlar biladi. Birinchi penoblok apparat sotishdan boshlaganmiz. Hozir ham bor penoblok apparatlari, tomga lomboz apparatlari. Mana unda lomboz qilsa bo'ladi. Lomboz qilsa bo'ladi. Penoblogimiz ham joyida 800 dollar beryapmiz. Dastavka qilib bersak, endi joyiga qarab vodiy bo'lsa 850 dollar olib borib beryapmiz. Voha Toshkentdan u yog'i bo'lsa 900 dollar olib borib dastavkasini bilan o'rnatib beryapmiz. Ha, Esga tushganda aytib qo'yamiz, O'zbekistondan tashqari, ya'ni Qirg'iziston, qo'shni Qirg'iziston, Tojikiston, qo'shni davlatlar. Qo'shni davlatlarga доставка miz bor. Ha, доставка bor, bemalol iloji bor. Qaranglar, bu реальный topiladigan biznes. Buni kimlardir bo'lmaydi bu deya, наоборот, bo'lmaydi ekanlar o'zi qilmayapti. Sababi mani o'zimni sinfdoshim ham uy qurdi aka. 6 xonami yo 5 xonami aniq qurdi va undan keyin hozir uni buni пеноблок da qaranglar, buni bo'pti, xo'p, газоблок. Xo'p, mayli, bu qattiq deylik. Buni bir xil yumshoq deydi. Buni bitta yaxshi qatirib oling. Bo'ldi, qattiq bo'ladi va undan keyin mana o'zlari ham mana uylar qurib yuborishgan. Mani ham sinfdoshim mana shunday qilgan. Mana tepa qismi bor, mana qo'lim bilan ko'rsatyapman. Ana shu yerda beton quyiladi. Buni ichida ko'rinmaydi. Xuddi пеноблок ga o'xshab turaveradi. Ha. Ya'ni qovurg'a bo'ladi. Mana bu burchagiga mana qovurg'a bo'ladi. Mana shu bu ichida ko'rinmaydi. Ichiga beton qilib o'sha nimasini qilib qo'yasiz. Bo'ldi, bu hali oddiy uyga o'xshab turaveradi, lekin ham oson, ham arzon, ham oson, ham arzon. Issiqda misol salqin bo'ladi, misol sovuq kunda issiq bo'ladi. Bitta konditsioner bilan qaranglar, полный isitib o'zlari ishxonani ham isitib o'tirishibdi. Xo'p, demak, bular 800 dollar shu yerda o'zida. Ha, joyida. 900 dollar O'zbekiston bo'yicha доставка deyapsiz, shunaqami? Shunday. Buni arzon variantlari ham bor. Bu основной yevro qolip bo'lganligi uchun 850 dollar. Yevro qolipimiz, ya'ni yonida profil, 4 ga 4 profilimiz bo'ladi. Mana unga o'xshab, deyman, mana bunda yaxshiroq ko'rinyapti. Ha. Buni oldin birinchi sotgan простой variantlarimiz bor. Ular 700 dollardan joyida, 750 dollar vodiy bo'ylab yetkazib beraveramiz. Zo'rku, zo'rku akalar, qaranglar, sizlarga zo'r imkoniyat, bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib, gazini bosdan oldim deyish esdan chiqmasin va bizda yangi bo'lsa ham подписаться ni bosinglar, qo'limizdan kelgancha ma'lumot berdik. Agar nimanidir tushuntira olmagan bo'lsak, ekrandagi raqamga aloqaga chiqaverasiz, Telegram, WhatsApp bor aka. Bor. Bemalol Telegram, WhatsAppdan ham yozsangiz bo'laveradi. Misol siz chet eldasiz, ukangizni ish bilan ta'minlamoqchimisiz, qilib qo'yinglar, tayyor, bu yerda joylaringiz bor, nimalardir bor-da, kimlardir. Akalar bemalol. Yana buni bitta zo'r qiziqin tarafini aytib beray. Buni agar o'zi agar kallangiz ishlasa, bitta mashinami, Labomi nimadir qilib olsangiz, borib uyni egasini joyidan qurib bersangiz ham bo'laveradi, quyib bersangiz ham bo'laveradi. Ko'chma anaqa biznes qilsangiz ham bo'laveradi. Buni faqat tushungan tushunadi. Akalar, kommentariy yozib ketinglar. Bundan rostdan ham necha pul topsa bo'ladi? O'zi eng kami 500 ming hozirgi qish kunida topilyapti ekan. Bu xohlasalaring telefon qilsalaring, kelsalaring topilayotgan joyini ham ko'rsatib o'tiladi akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, ko'rishguncha deymiz.